Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun ikkinchi kun ekan. Bugun endi konkurentlar, ya'ni ikkinchi darsimizda konkurentlar mavzusini ko'rib chiqamiz. Ya'ni birinchi darsimizda tanishib chiqdik SMM o'zi nimaligi va 8 ta modul haqida gaplashdik. Endi ikkinchisi, demak, o'sha modulni birinchisidan boshlaymiz. Konkurentlar. Konkurentlarni o'rganish qanaqa bo'ladi? Konkurentlarni aniqlab olamiz. Ya'ni kim ular? Konkurentlarimizni bir misol uchun olamiz. 10 ta konkurentni qog'ozga yozib olamiz. 1 2 3 4 5 6 qilib 10 gacha yozamiz. Konkurentlarning nomini yozib chiqamiz. Xo'p. Xo'p, ikkinchi qatorda ularni nimasi bilan ustunligini haqida yozamiz. Nima kamchiligi bor va saytlar analizi. Xo'p, demak biz birinchi kim ularligini to'g'risida yozishimiz kerak. Ya'ni konkurentlarning nomini yozamiz. Konkurentlarimizning nomini yozamiz. Keyin uni analiz qilib chiqamiz. Ya'ni konkurentlarni nomini yozdik, telefon nomerlarini yozdik, saytiga kiramiz, misol uchun olamiz, Instagramga kiramiz. Instagramga kiramizda, hop, olaylik, mana mebel ishlab chiqaruvchi firmani olaylik. Shogirdlarimiz ichida bor bitta baraka mebel ishlab chiqariladigan firmani SMMchilar bizda o'qiydi. Xo'p, misol olaylik, Baraka Mebelni konkurentlarini olamiz. Instagramga kiramiz, mebel deb yozamiz, O'zbekiston mebel yoki xullas mebel deb yozib poisk beramiz. Qaraymiz, endi har xil mebel portfoliolar chiqib keladi. Ya'ni mebel ishlab chiqaruvchi kompaniyalarni Instagramdagi sahifasi chiqib keladi. Kiramiz. Kirganimizdan keyin ular saytini bir nazorat ko'ramiz, tekshiramiz, qaraymiz, saytlari qanaqa holatda turibdi. Ya'ni sayt dizayniga birinchi e'tibor beramiz. Sayt dizayni misol uchun olayotgan bo'lsak, bir xil stilda ketyaptimi yoki yo'qmi? Misol palapartish bo'ladi, bir xillarniki har xil stilda bo'ladi. Ya'ni ularni dizayni bo'lmaydi, dizayneri bo'lmaydi, ya'ni grafik dizayn bilan ishlagan bo'lishmaydi. Ular oddiy post qo'yadigan konkurentlar bo'ladi. Xo'p, ushalarni ham nazoratga olib qo'yamiz. Yozib qo'yishimiz mumkin. Instagram sahifasini sayti har xil. Agar stil bir xil bo'lsa, demak, stil bir xil deb yozamiz. Keyin qaraymiz. Hop, uni saytida knopkasi bormi? Ya'ni o'sha mebelga buyurtma bermoqchimiz. Buyurtma berish uchun bizga yo'naltirilgan harakati bormi? Ya'ni knopkasi bormi? Ya'ni telefon qilib topib olishimiz mumkin bo'lgan telefon nomerini topishimiz osonroqmi? Qaraymiz. Bitta mebellarni postiga ham kirib ko'ramiz. Ya'ni postini qaraymiz. Postida nima yozilgan? Telefon nomeri yozilganmi? Narxi necha pul? Hammasini biz o'rganib chiqishimiz kerak konkurentni analiz qilayotganda. Xo'p. Keyin ularni qanaqa ishlashini ham nazorat qilib tekshirib ko'rishimiz kerak. Ya'ni ularni SMM qanaqa ishlaydi. Shuni ham bilib ko'rishimiz uchun nima qilamiz? Ya'ni kommentariyaga kiramiz. Misol uchun shuni narsani sotib olmoqchiman deymiz yoki kommentariyaga kirib plus belgisini yozib qoldiramiz. Plus yozib qoldiramiz yoki direktga o'tamizda direktdan bizga ma'lumot berib yuboringlar deb yozishimiz mumkin SMS. Xo'p, uzoq yarim soat, mayli minimum yarim soat, maksimum bir soat ichida ularni SMMchisi ответ yozsa, o'zidagi yarim soat bo'ladi, ответ yozsa, demak ularni SMM yaxshi aniq ishlayotgan bo'ladi. Agar bir soatdan keyin ham ответ yozmasa, unda tushuniramizki, ularda SMM Instagramga uncha qaramaydi, qiziqishi yo'q. Mana ularni bitta minus tarafi shunaqa bo'ladi. Minus plus taraflarini aniqlab olamiz. Kiramiz, saytni analiz qilganda minusini yozamiz, pluslarni yozamiz. Sayt qanaqa ko'rinishda, sayti bir xil stilda bo'lsa, u plus. Minus agar chala palapartish bo'ladigan bo'lsa, minus bo'ladi. SMS-larimizga sirasi tez javob berayotgan bo'lsa, bu plus. Agar bir soatdan oshib o'tib ketadigan bo'lsa, bu minus. Mana shunaqa taraflarni ham o'rganib chiqamiz. Keyin ularni qaraymiz. Qanaqa ular mebel ishlab chiqaryapti, ya'ni qanaqa stillardan foydalanyaptiki, ularni mahsuloti yurayapti. Demak, ularni mahsulotidan bizni undan ham zo'r mahsulot qanaqadir yangicha dizayn, yangicha yoki ko'rinishdagi har xil mebelni ishlab chiqarishimiz kerak. Shularni ham o'rganib chiqamiz. Xo'p, bu konkurentlarni Instagramdagi analizini ko'rib chiqqan bo'lsak, ularni biz endi
postlarini nazorat tekshiramiz. Ya'ni postni, misol uchun, bir haftalik postini tekshiramiz. Bir hafta oldin qo'yilgan postni ichiga kirib ko'ramiz. Ya'ni qancha like yoki qancha kommentariy yiqqan. Xo'p, oladigan bo'lsak, misol uchun bir hafta oldin qo'yilgan postni misol uchun obunachisini soni 10 mingta obunachisi bor, ya'ni 10k obunachisi bor, lekin laiklarining soni 100 tagi ham chiqmaydi. 30 ta, 20 ta, 10 ta, bir xilida 10 ta ham chiqmaydigan layk. Demak, buni nima deb tushunishimiz mumkin? Bu albatta profil nakrutka qilingan hisoblanadi. Videolarni kirib ko'ramiz, videolarni prosmotr sonini ko'ramiz. Videolarni prosmotr soni ham xuddi shunaqa bo'ladigan bo'lsa, u 100% nakrutka urilgan bo'ladi. Shunaqa shu tomonlarni ko'rib chiqamiz. Telegramiga kiramiz. Telegramning konkret anaqasini qaraymiz, qanaqa postlar, i uni ham xuddi shunaqa bir hafta oldingi postini qaraymiz, nechta odam videomiz bo'lgan, ya'ni nechta odam ko'rgan postni. Olaylik, 10 mingta obunachisi bo'lsa, postni misol uchun bitta postini bir hafta oldin tashigan postini mingta yoki 2 mingta odam ko'rgan bo'lsa, demak bu tushunamizki 1000 2 mingtachasi aktiv. Qolgani ne aktiv, nakrutka urilgan bo'ladi. Shularni ham ko'rib chiqamiz. Undan keyin Facebookga kiramiz. Facebookni ham xuddi Instagramda qanaqa analiz qilgan bo'lsak, Facebookni ham xuddi shunaqa analiz qilib chiqamiz. Nakrutka urilganmi yoki like qancha, bir haftada misol uchun qancha post tashlagan, hammasini yozamiz. Misol uchun kuniga nechta post tashlaydi bittani. Kuniga misol uchun oladigan bo'lsak, tele o'zi qoidasi bo'yicha 2 post yetadi. Chunki juda ko'p post tashlansa, odamlar уже zerikish bo'ladi va gruppalardan yoki o'sha kanallardan, Instagram profillardan, Facebook profillardan chiqib ketishni boshlashadi. Ya'ni odamlarning joniga tegadi, qayta-qayta bitta postga ursa, jonga tegadi-da chiqib ketadi. Shuning uchun kuniga 2 yetadi post tashlagan. Xo'p, Instagram, Facebook, YouTube ham xuddi shunaqa analiz qilamiz, Telegramdan ham xuddi shunaqa analiz qilib chiqamiz. Endi ularning veb sayti bor mi yo'qmi, shuni ham tekshirib ko'ramiz. Veb saytiga kirib ko'ramiz. Veb sayti bo'lsa, veb saytini endi nazorat, veb saytini o'zini alohida analiz qilamiz. Ya'ni qanaqa? Xo'p, veb saytini birinchi blokida qanaqa holatda turibdi? Ya'ni u sayt landing page sifatida yaratilganmi yoki backendli yaratilgan, backend qilganmi? Haytechniklar. Xo'p, front end bu bitta oynali sayt hisoblanadi. Xo'p, saytini analiz qilayotganimizda qaraymiz, qayta qo'ng'iroq xizmati bormi yoki yo'qmi? Misol uchun qayta qo'ng'iroq xizmati o'zi nima degan savol uyg'onishi mumkin sizlarda. Qayta qo'ng'iroq xizmati bu bosganimizdan keyin 30 sekund yoki 1 minut ichida ularni operatorlar bizaga telefon qilish kerak bo'lgan xizmat. Biz zaifga qoldiramiz, 30 sekund yoki uzoqi 1 minut ichida bizaga qaytib telefon qilish kerak. Shunaqa xizmati bormi yoki yo'qmi, uni ham nazoratga olamiz. Xo'p, veb saytida yana nimalari bor? Qanaqa rasmlar qo'ygan? Hammasini ko'rib chiqamiz. Veb saytida o'sha firmani, ya'ni mebel ishlab chiqaruvchi firmani manzillari keltirilganmi yoki yo'qmi? Adresi bormi? Qanaqa qilib topsa bo'ladi? Ularga ro'yxatdan o'tish kerakmi yoki buyurtma berish kerakmi? Hammasini tekshirib chiqamiz. Iloji bo'lsa, buyurtma berib, ularni konsultantlari, administratorlari ishlayaptimi yo'qmi yoki qanaqa ishlayapti ular? Qanaqa ishlashadi? Ya'ni muomalasi qanaqa adminlarni? Muomalasi qanaqa, gaplashishi qanaqa? Klientni jalb qila oladigan darajada gaplasha oladimi adminlar? Yoki yo'qmi? Hammasini o'rganib chiqishimiz kerak. Hammasini to'liq-to'liq o'rganamiz. Konkurentlarni mana shuna polni analiz qilishimiz kerak. Xo'p, konkurentlarni analiz qilganimizdan keyin, xo'p, saytini analiz qilganimizdan keyin uzr, eng pastki qismlarda misol uchun veb-saytlarini bizaga ular ikonkalarini qoldirgan bo'ladi. Hammasi baribir reklama qilib ikonkasini qoldirgan bo'ladi, ya'ni Telegram, Instagram, Facebook, YouTube, balki olaylik Twitter. Xo'p. Kirib ko'ramiz. Telegramni bosamiz, kirib ko'ramiz. Agar Telegramiga to'g'ri olib kirib ketsa, plus.
noto'g'ri, ya'ni u sayt, u sahifa yo'q bo'lsa, misol uchun noto'g'ri username qo'yilgan, bir paytlar to'g'ri bo'lgan, keyinchalik vaqt o'tgan sari bu username almashgan. Almashganlik hisobida veb saytdagi link noto'g'ri bo'lib qolgan. Shularga esligidan chiqib ketib qolgan bo'lishi mumkin. Bu ularni minusi hisoblanadi. Instagram, Facebook, YouTube, Twitterlarni ham xuddi shunaqa ko'rinishda tekshirib ko'ramiz. Обязательно. Bularni iloji bo'lsa tablitsa ko'rinishida yaratganimiz ma'qul. Google Docs bilan ishlashni bilsanglar, agar Google Docs orqali tablitsa yaratganinglar ma'qul. Mana shunda hozirdagi mana analizlarni aniq tiniq qilib yozib olasizlar va buni Google Drive orqali xohlagan paytda, xohlagan vaqtda, misol uchun Gmailingiz orqali, ochgan Gmailingiz orqali topishingiz mumkin bo'ladi. Qog'ozga yozadigan bo'lsangiz, bu narsalar yo'q bo'lib ketishi ehtimoli yuqori. Shuning uchun Google Docs, Google Drive'da bu doimiy saqlanadigan narsa hisoblanadi. Buni vaqti kelib o'zgartirishimiz mumkin, yoki yana bir misol uchun olaylik, mana shu videoni ko'rganimizdan biz konkurentlarimiz xuddi shunaqa ko'rinishda analiz qilaylikda, bir oydan keyin yana bir marta analiz qilaylik. Qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Narxida qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Stilda qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Muomalada, saytlarda qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Ularni solishtirib ko'raylik. Hammasini xuddi shunaqa ko'rinishda solishtirib chiqamiz. Xo'p, bugungi mana konkurentlar mavzusidagi darsimiz ham tugadi. Sizlarga uyga beriladigan vazifa mana shu konkurentlarni o'rganib chiqinglar, ularni yozib chiqinglar. Misol uchun bir 10 ta konkurent yoziladi, ularni ichidan o'zingizga haqiqiy jiddiy raqib sifatida tanlab, eng muhim konkurentlaringdan ajratib olinglar. Xo'p, videoyimizga обязательно boshqalarga ham yetib borish uchun TikTok orqali kirganlar TikTokka kirib ham like bosib qo'ysin. YouTube orqali kirganlar обязательно YouTube'imizga, misol uchun kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yishlarini so'raymiz. Kommentariy yozsanglar ham juda ham xursand bo'lamiz. Bu narsa, xo'p, menga misol uchun bu narsa kerak emas, lekin bu videoni tarqalish uchun, ko'proq odamlar ko'rish uchun, ko'proq odamga foydasi tegishi uchun bu narsa kerak. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ertaga ko'rishguncha.